Hurmatli kuzatuvchilarimiz, navbatdagi sotuvga qo'yib beradigan mashinamiz sizlarga eng zo'rlaridan bo'lgan Toyota Land Cruiser Prado 150, 2021 yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Краска lari 100% toza, hech yerida aybi, defekti yo'q. Mashinamiz 77 ming kilometr yurgan, qora salon bilan jihozlangan. Salonlar ham идеальный holatda turibdi, hech yerida kami ko'sti yo'q, ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz 20lik Lexus dizayn diskalar bilan jihozlangan. Заводской qorag'a qora salon mashinamiz. Black piano bo'lgan mashinamizni hamma nikel joylari qora etilgan. Bu mashinamizni narxini qiziquvchilar bo'lsa, bemalol telefon orqali ma'lumot olishlaringiz mumkin. Kommentariy ham yozib o'tib ketamiz. Hammangiz Lyuks Avtoda kutib qolamiz. Kimga shuning zo'r zo'r Pradolar kerak bo'lsa, nera murojaat qilishni bilasizlar. Lyuks Avtoda sizlar uchun faqat eng zo'rlari.